Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Islom Jo'rayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalni tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 23 sentyabr sanasi 2018-yil. Biz yana Namangan moshina bozori narx-navolarini ko'rib chiqamiz. Marhamat do'stlar, moshinalar narxini ko'ring, tomosha qiling, qaysi biri ma'qul kelgan bo'lsa sotib olishingiz mumkin. Bugun asosan hozirgi videomizda Cobalt, Gentra, Lacetti menimcha bo'lish kerak. Shunaqa moshinada, markadagi moshinalarni ko'rib chiqamiz. Marhamat ko'ringlar, narxlari oshganmi, arzonlaganmi? Bilib olishlaringiz mumkin. Ha, albatta do'stlar, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, pastda podpisatsiya, qizil obuna bo'lish tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, birinchilardan bo'lib bizda bozor narx-navolarini ko'rib borasiz. Bizda juda qiziqarli va foydali videolar ko'p bo'ladi. Marhamat do'stlar, videoni tomosha qiling. Ha, aytgancha do'stlar, hozir mana leasing masalasida video ham bor, orasida ko'rasizlar, hozir sirasi boshidan. Bu avtoleasing shunday narsa ekanki, ya'ni sizga bir qaysidir kompaniya, avtoleasing kompaniya sizga mashinani sotib beradi va siz uni u kompaniyaga bo'lib-bo'lib to'lar ekansiz. Buni evasiga esa yillik 20% to'lar ekansiz. Ya'ni aytaylik, boshlang'ich to'lov 30% ni to'lab berar ekansiz. Aytaylik, mashinani 100 millionga olyapsiz. Bundan 33 millionni 30% aytgancha 30 millionni to'lab beryapsiz deylik. 70 million qolyaptimi? Har yiliga 20% dan degani, bu degani 70% ni yiliga 1 yildan keyin umuman olganda agar 1 yil to'lamoqchi bo'lsangiz, uni 20% qo'shadigan bo'lsangiz 84 million qilib qaytarasiz. Agar buni 5 yilga hisoblaydigan bo'lsangiz, aytaylik 84 millionda 1 yil to'lashingiz kerak bo'ladi. 1 yilda masalan 84 milliondan 30 million to'ladingiz, 50 million qoldi kelasi yilga. Unda o'sha 50 million qolgan pulga yana 20% qo'shiladi 2 yilga. Bu degani 60 million bo'ladi. Keyin 60 milliondan 40 million to'ladingiz, 3 yilga 20 million qolgan bo'lsa, o'shanda keyin 20 millionga yana 20% qo'shadi. Ya'ni uni 24 million qilib qaytarasiz. Xullas shunaqa qilib uzish bo'ladi. Yillik 20% deganda har yiliga qolgan summaga 20% qo'shib to'laysiz degani bo'ladi. Shu tushunchani berib o'tishni lozim deb topdim, chunki ko'pchiligimiz bu narsadan bexabarimiz. Ya'ni bu yerda qo'pol qilib aytganda sizga qarzga beradi foiz evasiga. Shunday bo'ladi avto leasing, avto kredit masalasi. Masalan, boshlang'ich to'lov 1-2 3 qolganlar bor. Bo'ldi, tushunarli. Boshlang'ich to'lov qancha bo'ladi, aka? 30% boshlang'ich to'lov, uy yog'ini 5 yilga chochib berasiz. Foiz qancha foiz? Yillik foiz, yillik foiz-da u. Ha, godovoy. 8% har yiliga 20% minar ekan. Yili nechi buni, aka? 13. Nechinchi pozitsiyasi bu? 2. 13 ikinci pozitsiyasi. Gaz o'rnaganmi, aka? Temir? Kapron. Kapron gaz balonlari bor ekan. 113 000 yurgan, ha? 113 000 yuribdi ekan yurgani. Salonlar. Yaxshi. Salonlar yaxshi. Balonlar yurgan eskiroq ekan. Kraska, aka, nechi foiz kraskasi bu? Kraska mana shu tomonda kranni krilovda bor. Mana shu krilovda bor, ha? Buni taxminan qanchalarga to'xtaydi endi bo'ladigan narx? 8 dan tepada, ha, baribir. 8 dan tepada bo'lar ekan. 2013 yili. 2-ikkinchi pozitsiya Aziyami, Yevromi? Aziya. Aziya, Yevrosi chiqqanmi, chiqmaganmi ikkalasi? Bilmaysan. Hali konditsionerlari bor. Sedinasi qiziydimi? Yo'q, qizimaydi. Qizimaydi. Aziyalar qizimaydi. Konditsionerlari bor ekan. 8,5 kam bor deyapsan? Ochib oling. 8,5 kam bor. 116 ming yurgan ekan yurgani. Salonlar yaxshi. Balonlari o'rta holda ekan. 8,5 kam bor.
краскасы кайтыда бар экен. Крылода бар. Крылода. Азген крылоны өзде краска. Арка эшигинде. Кетно. А, болду. Қорадан кәмек. О, исмидер. 2013 экен йылы. 3-нче позиция. 151 000 юрган экен. 9.5 кам бар ака. Yarim kam bu. Kraskasi toza mı var mı? Toza kraskasi toza ekan. Urilgan kraska yo'q ekan. Bu. Balonlar eskiroq ekan, yilgan ekan. Bu endi aka 9 dan pastda bitadimi yo tepasidami? Bitib buni bozor biladi-da. E, bozor endi taxminan va mo'ljalingiz bormi? Yo, men endi chiqdim. Bozorga chiqib yurmaganmiz. Bozor ko'targan-da. Savdo ekan-da. 2013 2-chi pozitsiya ekan. 176 000 yurgan. ekan. 2-chi pozitsiya ekan. So'raymiz, kraskalaymiz. Qancha kam bor deyapsiz hozir? Narxi 9.5 kam. 9.5 kam. Kraskasi toza. Bulchaydi. Krilada ozgina bor. 9.5 kam bor. Ha, gaz o'rnaganmi? Nima? Gaz. Temir. Temir gaz, ha? Temir gazlari bor ekan. Balonlari yangi ekan, o'rta holda temir gazi bor ekan. Ha, bir yonda Krilada bor ekan. Nomeri 107 chiroyli ekan. ...2015'e yılı. Pozisyası? Tur Euro Avtomat. Tur Euro Avtomat. Balonlar orta kaldı eken. Tur Euro Avtomat eken. Yürgen kaç eken? 76 bin. Pülünü kaç ediyor musun? 10 bin kem bu. 10 bin kem bu. Benzin. Ha, gaz o'rnamagan hali benzin. Kraskasi? Toza. Toza kraskasi, toza ekan. Endi taxminan qanchalarga to'xtayapti mashina narxi? Endi sir bo'lmasa 9.5 ga bo'layaptimi? Ha, bo'ladi. Bo'laveradi 9.5 ning. Mana hozir kelishtirib qo'yaman. Ha, kelishaverar ekanmiz, bozor ekan. 9 dan past emas lekin, 9 dan tepa. Ha, bo'ldi aka, rahmat. Qo'ying. Yili 2014. 2014 ikinci pozitsiya. 2014 ikinci pozitsiya. Yurgani qancha ekan? 128 000 yurgan. To'rtta balon. Yaxshi ekan. Kraskasi o'sha uchida ozgina bor ekan. Pulini qancha deyapsiz? 9.5. 9.5 kam bor. 9 dan pastda bitayaptimi buni? 9 dan balandda. 9 dan tepada bitayapti ekan. Qilmay. A, bozorga kela olmaganlar narxini bilib olaman xolos. Yili nechidan deyapsiz? 14. Gentry 2014. Nechinchi pozitsiya? 2 dedingizmi? İkinci pozitsiya. Balonlar yaxshi. 10.5 ming kam bor. 10.500 kam bor. Balonlar o'rta holdagi balonlar ekan. Temir gaz o'rnaganmi? Temir? Temir gazi bor ekan. O'sha bo'ldi. Hozir 10.5 ming. Bu 10 dan pastda bitayapti, bitmayapti narxi. 10 dan pastroqda bitadi. Bitadimi? 10 dan pastroqda bitaverar ekan. Yo'q,
Rentra. Bu ne yili necha ki? 16. Rentra 2016 ekan. Nechinchi pozitsiyasi? 1 euro. 1 euro? 1 eurosi ekan. A gaz, bular gaz bilan chiqqanmi? Bular eurolar gaz chiqadi. Nargilar. Bir orada haliga gaz bilan ham chiqarib qo'yib chiqarganda. O'shanda bo'lgan ha bir uni. Kraska toza? Ha. Kraska toza. 70 ming yurgan. Pulini qancha deyapsiz? 11.5. 11.5 ming kam bor. Kam bor. Ashinda ham sotilibdimi o'zi? Yo, bayda sotmaymiz. Shunchaki narxini ko'rsatamiz xolos. Bozordagi narxni va hozir kun bozorga chiqa olmaganlar ko'radi-da. Ha, ha. Siz endi masalan Rossiyada ko'p yurganlar ko'radi asosan. Yo bo'lmasam ish chiqib qolib bozorga kela olmadim. Agarda internetingiz bo'lsa ko'rishingiz mumkin. Shunaqa haliga sharoit yaratib berayotganmiz. Bu endi aka hozir endi ochig'ini aytganda endi baribi 100 dollar ag'ib-ag'ib bo'ladi bozor-ku. 11 dan pastda bitta tepada, 11 dan tepada. Ha, 11 ga bitta o'rar ekan mana. Rentro olmoqchi bo'lganlar. Yili yangi, kraskasi toza bo'lgan uchun. Ha, bolalari ham yaxshi ekan holat. 70 ming. Ha, bo'ldi. Probeg ham 70 ming, normalligi shunaqa ekan. Bo'ldi aka, katta rahmat. Rentra 2015 yili 95 ming yurgan. Toza ikkinchi pozitsiya ekan. Temir gazlari bor, kraskasi toza. Balonlarni holati ham yaxshi. Bizni ishga qo'yib, bank to'lamaydi.